kunda Piskent tumanida 14650 ta tabiiy gaz bilan gazlashgan xonadonlar bo'lib, hozirgi kunda ularga tabiiy gazni xavfsiz va bir maromda yetkazib berish uchun Piskent tuman gaz balansida 396 ta gaz taqsimlash punktlari, ya'ni griplar mavjud. 545,5 km gaz quvurlari yuqori, o'rta, past bosimli gaz quvurlaridan ta'minlanadi. 21-22 yillar kuzgi qishki tayyorgarlik bo'yicha mahallalarni ikki bosqichli tizimga o'tkazish bosqichma-bosqich davom etyapti. Hozirgi kunda 2800 ta xonadon aholi xonadonlarini ikki bosqichli tizimga o'tkazdik. Shuni mabaynida o'sha mahallalarga o'rnatilgan o'rta bosimli griplardan 48 tasi demontaj qilinib, Piskent tuman gaz omboriga topshirildi. Aqlli gaz hisobdonlari o'rnatilgan bo'lib, 6,5 mingta o'rnatdik hozirgi kunga qadar. Mukammal ta'mirlash ishlari bo'yicha Guliston mufiyi hududida 600 agonometr mukammal ta'mirlash dasturiga kiritilgan edi. 100% bajarilib, hozirgi paytda 210 ta xonadonni tabiiy gaz ta'minotini yaxshilandi. Hozirgi kunda Hududgaz Toshkentning 389 xabarnomasi bo'yicha har bitta mahalla kesimida, ko'chalar kesimida aylanib chiqib, aholi o'z hisobidan tortgan diametri kichkina 15-lik, 20-lik gaz quvurlari tortgan, hashar yo'li bilan tortilgan gaz quvurlarini MFI raislari bilan birgalikda bayonnomalar, suhbatlar o'tkazilib, aholiga to'g'ri tushuntirishlari olib bordik. Xoliq berdi MFI'da 800 metr agonometr past bosimli gaz quvuri diametri 15-20-lik tortilgan edi. Aholi o'z hisobidan bizdan ham payvandchilardan hashar yo'li bilan qilib birgalikda 800 metr 57-lik gaz quvuriga almashtirdik. Natijasi yaxshi hozirgi kunda. Qolgan MFI'larda yana 3 ta MFI'mizda bor, shularni ham davom ettiryapmiz. Piskent tumani 9-chi umrta ta'lim maktabi direktori bo'lib ishlayman. Bu maktabda doimo gaz ta'minoti xodimlari bilan bizning maktabda ishlar olib boriladi. Bu hamkorlikda ishlaymiz gaz ta'minoti xodimlari bilan. Bular kelib is gazini oldini olishda o'quvchilarimiz bilan doimo hamkorlikda ma'ruzalar o'qib va ular bilan birgalikda ishlar olib borishadi. Agarda qonunni to'liq amalga oshirilmasa, haqqonlik buzib ketiladigan bo'lganda, uni agarda gaz qo'yish holati aniqlanadigan bo'lsa, 104 telefon orqali bugungi kunda Piskent tuman gaz ta'minoti bo'limi 14 mingdan ziyod aholi xonadonlariga tabiiy gaz yetkazib berish gaz ta'minoti yuzasidan shartnomalar tuzilgan bo'lib, ushbu xonadonlarda doimiy ravishda tuman gaz ta'minoti bo'limi servis xizmatchilangarlari, texnika xavfsizligi xizmati, qolaversa tumandagi mutasaddi tashkilotlar, favqulodda vaziyatlar bo'limi, yong'inga qarshi kurash jamiyati xodimlari, tuman hokimligi hamkorligida doimiy ravishda is gazdan zaharlanishni oldini olish, gazdan to'g'ri va oqilona foydalanish qoidalari yuzasidan tushuntirish va targ'ibot ishlari olib borilmoqda. Bundan tashqari, maktablar, aholi ko'p to'planadigan yerlar, shoh bekatlarda ham tadbirlar olib borilib, ko'rgazmali, rangli eslatmalar aholi xonadonlariga yetkazib berilmoqda. Maqsadimiz 2021-2022 yil kuz-qish mavsumini betalofat o'tkazib, aholiga doimiy uzluksiz bir me'yorda tabiiy gaz yetkazib berish.